8.5 IELTS, 6 TOEIC. 1.5 yıl vaqt ketgan. IELTS'da rezingda 9 olgansiz. Qiziqarli narsani topib oladim, o'sha narsani ingliz tilida o'rganardim. Amerika elchixonasini grantlarida ishtirok etish uchun nimalar qilish kerak? Odam o'zini boshqacha his qiladi-da. Intervyu polni IELTS haqida, ingliz tili haqida bo'ladi deb o'ylagandim. Hammani o'ziga yarasha qobiliyat bilan tug'ilgan bo'ladi-da. Karyera haqida gaplashamiz. Data science ni yaxshi o'rganib olsam, grant yutish bo'yicha yana qanaqa tavsiyalaringiz bor? O'zingizga va'da berib, o'sha va'daning ustidan chiqishdi. Siz yana ham ko'proq marraga erishishingiz mumkin-da. Assalomu alaykum, Ibrat farzandlari, kuzatuvchilari. Bugun yana Ibrat intervyu loyihasi efirda. Sizlar bilan Iroda Jo'rayeva. Loyihamizning bugungi mehmoni 8.5 IELTS, 6 TOEIC, Flex grantlari sohibasi Shahina Muhammadova. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shahina, yodimasdan intervyumizga kelganingiz uchun rahmat. Bugun intervyumiz davomida siz shu paytgacha erishgan yutuqlar, siz yutgan grantlar haqida gaplashamiz. Keling, birinchi bo'lib o'zingizni tanishtiring. Qaysi universitetda o'qiysiz? Unga kirishingiz nima uchun aynan shu universitetni tanlaganingiz? Assalomu alaykum hammaga yana bir marta. Ismim Shahina Muhammadova. Milliy universitetining 4-kurs talabasiman. Milliy universitetga nimaga kirganman? O'zi Milliy universitetga kirishimning sababi tanlagan yo'nalishim bilan juda ham bog'liq hisoblanadi. Chunki iqtisodiyot yo'nalishi bo'yicha eng yaxshi professorlar Milliy universitetda dars berishlari haqida eshitganimdan keyin Milliy universitetda o'qishga qaror qilganman. Tushunarli. Shahina, siz ingliz tilidan 8.5 IELTS olgansiz. Keling, shu haqida gaplashamiz. Birinchi, buncha, masalan, 8.5 IELTS olish uchun siz qancha vaqt o'qigansiz? 8.5 IELTS olishim uchun o'zi IELTS'ni o'zini boshlaganimga 1.5 yil vaqt ketgan. IELTS'ni o'zini boshlashdan 8.5 gacha. Lekin General English'da ancha vaqt ketgan, где-то 3-4 yil. 3-4 yil. Da, General English'da. Keling, masalan, siz adashmasam IELTS'da rezingda 9 olgansiz. Mashq haqida ko'proq gaplashaylik. Odamlarga, masalan, endi IELTS olmoqchi bo'lganlarga qanaqa maslahat berardingiz rezingini ko'tarishga? Endi IELTS'dan balini ko'tarmoqchi bo'lganlarga rezing bo'ladimi, listening bo'ladimi, speaking bo'ladimi? Praktika emas, ko'proq o'sha skillni o'zini yaxshilash uchun harakat qilishni maslahat bergan bo'lar edim. Bizda ko'pincha IELTS'ga tayyorlanishni jarayoni qanaqa bo'ladi? 40 talik nima testni chiqarib olishadi-da, Cambridge ishlashadi, ko'proq yoki yana qanaqadir practice testlar qilishadi. Lekin practice testlarni o'zi bilan practice testlarni o'ziga qanaqa qarash kerak deb o'ylayman. Shunchaki qanaqa progress qilayotganingizni ko'rishingiz uchun. Lekin balizni o'zini oshirish uchun backgroundda ko'proq ishlash kerak. Ya'ni reading comprehension bilan ko'proq ishlash kerak, listening comprehension bilan ko'proq ishlash kerak. Bular uchun esa ko'proq o'sha tilda language immersion bo'lish kerak. O'sha tilda kitob o'qib, o'sha tilda audio podcast eshitib, o'sha tilda kino ko'rib, o'sha tilda fikrlab, o'sha tilda gapirib, mashq qilib turish kerak. Siz zerikib ketmaganmisiz o'sha tilda kino ko'rib, o'sha tilda podkastlar eshitib? Endi menda qanaqa bo'lgan, men ingliz tilini o'zini o'rganish bilan ingliz tilini o'zini o'rganishimga qadar 2 yil vaqt ketganda, lekin bu yo'lga ingliz tilini o'rganish bo'lmaganda, menda bu yo'lda ingliz qanaqadir qiziqarli narsani topib olardim, o'sha narsani ingliz tilida o'rganardim. Ana shunaqa jarayon bo'lgan menda. Chunki masalan, science'ga qiziqasiz, masalan, kimdir fizikaga, kimdir kimyoga qiziqadi yoki biologiyaga qiziqadigan, tarixga qiziqadigan odamlar biladi, to'g'rimi? O'sha qiziqayotgan sohangizni ingliz tilida o'rganishga harakat qilib ko'rsangiz, faqat ingliz tilini o'zi bilan emas, yana qanaqadir sohani ham o'rganib ketib, birdaniga 2 yil ingliz tilingizni ham o'zini o'rganishni ko'tara olasiz. Tushunarli. Koreys tilini o'rganishga xohish qayerdan paydo bo'lgan? Koreys tilini o'rganishga xohish karantinda paydo bo'lib qoldi birdaniga, chunki endi karantinda hammamiz uyda edik, ko'proq vaqtimiz bo'sh bo'lar edi, koreys seriallar ko'rar edim. Lekin koreys seriallarini ruski ozvuchka bilan ko'rishni boshlaganimda unchalik qiziqmaganman, keyin shu bilan ingliz tilidagi subtitr bilan ko'rishni boshlaganmanda, unda originalni nima ketardi. Shunda bir ikkita so'zlarni tushunib, demak, masalan, oddiy so'zlar ha, yo'q, ismini so'ragandagi, salom bergandagi so'zlarni nima deydi?
kino davomida o'rganib olganman-da, lekin shu bilan qiziqqanman. Shu tilni o'rgansam nima bo'lar ekan? Nimasi subtitrsiz ko'rishni boshlasam qanaqa bo'lar ekan deb. Keyin shu bilan koreys tilini o'rganishga qiziqish paydo bo'lib qolgan. Qancha vaqt davomida o'rgangansiz? Koreys tilini shu karantinda nima qiziqish paydo bo'lgan bo'lsa, где-то har yilda yozgi ta'tillarimiz paytida 2-3 oy borib turib, koreys tili kurslariga, keyin shu yil oxirgi yili где-то 8-9 oy o'rganganman. Topik imtihoni uchun tayyorlanishga. Shunda 1 yil ichida siz maksimal darajaga chiqarib oldingiz koreys tilini. 1 yil ichida. Koreys tili shunaqa oson tilmi yoki siz qattiq o'qiganmisiz? Endi koreys tili boshqa Osiyo tillariga nisbatan, Xitoy tiliga, Yapon tiliga nisbatan ancha oson til, to'g'risi tan olish kerak, chunki oson bo'lishi uchun o'ylab topilgan tilda. Lekin koreys tilini ham mehnat qilmasdan o'rganib bo'lmaydi. Manda qanaqa bo'lgan, nima uchun 1 yilning ichida tez o'rganib ketganim sababi manda koreys tili o'sha ikkinchi til o'rganayotgan tilim bo'lganda, manda ingliz tilini o'rganish bilan bog'liq o'zimda o'sha tajriba bor, o'sha tajribadan foydalanganman koreys tilini o'rganayotgan paytimda. Qanaqa masalan ingliz tilida o'rganayotgan paytimda nimalar ishlaydi? Taktikada ishlaydi, qanaqa metod menga ishlamaydi. O'shanaqa nimalardan eng yaxshilarini tanlab turib, nima deydi? Dive in qilib o'rganganman-da 1 yilning ichida. O'qiyotgan kitoblarim ham, eshitayotgan narsalar, podkastlarim ham, ko'rayotgan kinolarim ham, fikrlayotganim ham, keyin uyimizda o'zida bizada uyimiz koreys tilini yaxshi biladigan jiyanim bilan birga yashayman. U yoqda ham speaking qilib, hamma narsa, hamma tomonlama koreys tili bilan shug'ullana boshlaganman. Shu uchun 1 yilda tez bo'lib ketgan. Hayotingiz davomida shu paytgacha o'rganganingizdan beri koreys tili kerak bo'ldimi o'zi? Koreys tili hayotim davomida haligacha kerak bo'lgani yo'q. Lekin endi niyatimiz bor, xudo xohlasa, Koreyada yana o'qishni davom ettirishga. Shunda xudo xohlasa ishlataman deb o'ylayman. Siz o'qishingizni Koreyada davom ettirmoqchisiz? Ha. Koreyada bu magistraturami, magistraturada qanaqa yo'nalishda ketish xohlaysiz? Endi yo'nalishimni data science bilan bog'lamoqchiman. Koreyada data science bo'yicha kuchli universitetda o'qib, davom etmoqchiman. Siz Flex yana bir qancha siz Flex va yana masalan elchixonadan grantlar yutib Amerikaga borib kelgansiz. Nima uchun kelajakdagi o'qishingizni siz Amerika bilan emas, Koreya bilan bog'lamoqchisiz aynan? Nima uchun Amerika emas? Bilasizmi, endi texnika, IT sohalari bo'yicha baribir Koreyada yaxshiroq. Amerikada ham texnika, IT juda ham zo'r. Endi nima desam ekan? Koreys tilini o'rganganim, shunchalama qilib, Koreyadagi nima ta'lim tizimini ko'rib nima qilib ko'rmoqchiman-da, chunki Amerikan ta'lim tizimi bilan endi oldindan tanishman. Universitetlar bilan tanishib kelganmiz. Uni ta'lim tizimi bilan endi ingliz tilini o'rganayotganim, qachondan ingliz tilini o'rganishni boshlagan bo'lsam, o'sha Angliyani hayoti nimasi, Amerikan masalan universitetlari o'sha menga ancha tanish. Koreya esa men uchun juda ham bitta yangi dunyo bo'ladi. Keyin o'ylayman, o'zimni shu Koreyada ko'proq o'sishga nima qilaman, o'sa olaman, chunki baribir bilamiz, koreys millati ko'proq workaholic, ishsevar, mehnatsevar nimaligi bilan juda ham mashhur. Shunaqa nimada atmosferada men ham nima deydi, bosim ostida ishlab nima qilib o'zimni sinab ko'rmoqchiman. Tushunarli. Ana endi siz yutgan grantlar haqida gaplashamiz. Aynan qanday grantlar yutgansiz? Ularni yutish uchun o'zi nima qilish kerak? Grantlar Education birinchi bo'lib yutgan grantim 2019-yilda bo'lgan Education USA Academy granti bo'lgan. Bu Amerikaning elchixonasi tomonidan tashkillashtirib, moliyalashtiriladigan grant hisoblanadi. Endi bu grantni asosiy maqsadi bo'lgan maktab bitiruvchilarini Amerikadagi kollej universitetlari bilan tanishtirib kelish bo'lgan. Shu grantga tayyorlanib, hujjat tayyorlab topshirganmiz.
Bu birinchi marta Amerika borishimga bo'lgan sabab bo'lgan shu grantimiz. Tennessee shtatida University of Tennessee in Knoxville UTK'da borib, bir oy davomida Amerikaga o'qishga kirishga qanaqa hujjatlar tayyorlash kerak bo'ladi, application protsessda nimalarga e'tibor qaratish kerak, personal statementlar qanaqa yozilishi kerak, shu narsalar haqida o'rganganmiz. Ikkinchi undan tashqari bizda bo'lar edi biznes bo'yicha treninglar, seminarlar bo'lar edi. Creative writing, ekin oral communication bo'yicha ham seminarlar bo'lar edi. Shularda ham qatnashganmiz. Keyingi grantingizcha? Keyingi grant 2020-yilda endi birinchi marta ochilgan Flex bo'lgan. Shu nimada Flexda 2020-yil martlarda o'sha finalchilarni aniqlab bo'lishgan. Lekin 2020-yilda esimizda bo'lsa karantin bo'ldi. Shu bilan finalchilar yutgan bo'lsa ham karantin bo'lganligi sababli Flex admin bo'ldi o'sha yili. 2021-yilda o'sha Flexda yutgan finalchilarni yig'ib turib, boshqa bitta programma nima qilishgan, yaratishgan. Uzbekistan Youth Leadership Program. O'sha programma bo'yicha Amerikadagi Washington DC'da bir hafta davomida study visit bo'lgan. Bu American Consulsini o'zini headquartersdagi odamlar, ishchilar bilan workshoplar bo'lgan. Keyin 3 hafta davomida keyin Seattle'da, Washington State Seattle'da FIOTS degan nima umumiy universitetni o'zini University of Washington FIOTS degan organizatsiyasi bilan birgalikda 3 hafta davomida environmental protection haqidagi seminarlarni o'tkazamiz. Tushunarli. Siz Amerika elchixonasining tadbirlarida, konferensiyalarida faol qatnashasiz. Umuman, Amerika elchixonasining grantlarida ishtirok etish uchun nimalar qilish kerak? Amerika elchixonasining grantlariga ishtirok etish uchun birinchi navbatda shu o'zingizni yangi muhitga borganingizda tayyorligingizni ko'rsatib olishingiz kerak. Qanaqa pozitivligingizni, sociableligingizni, boshqalar bilan kelishib keta olishingizni, bilimingizni, mehnatsevarligingizni, o'zingizni yaxshi hislatlaringizni ko'rsatib olishingiz kerak. Bu intervyu jarayonida bo'ladi. Lekin baribir bilamiz, intervyu ikkinchi etap bo'ladi. Birinchi etap, birinchi bosqichimizda bo'ladi baribir sizni yozatgan insholaringiz, maktabdagi olgan baholaringiz asosiy rol o'ynaydi. Keyin yozilgan insholaringizni, masalan, ko'proq ko'pchiligida xato bo'ladi. Masalan, yozilgan insholari shu grantlar uchun yozilgan insholarida o'zini boshqa tomonlama ko'rsatishi mumkin bo'lgan narsalarni yozib qo'yadida. Masalan, nimada masalan, portfolioda yozishi mumkin. Ingliz tilida masalan 3-4 marta olimpiadaga qatnashgan, to'g'rimi? Lekin insholarda ko'proq u insholar nima uchun masalan beriladi? Sizni qanaqa odamligingizni bilib olish uchun. Qanaqa odamligingizni aytishingiz uchun esa siz qanaqadir o'zingiz hayotingizdagi siz faqat yozishingiz mumkin bo'lgan unique story yozishingiz kerak. O'sha faqat siz yozishingiz mumkin bo'lishi kerak. Keyin sizni yozgan inshoingizni o'qigan odamda siz haqingizda qanaqadir impression paydo bo'lishi kerakda. Ha, demak, bu odamni olsam, tanlab olsak, Amerikaga borganda yoki qaytib kelganda bemalol o'zini oqlay oladi degan impression paydo bo'lishi kerak. Shunga e'tibor qaratishni nima maslahat bergan bo'lar edim. Grant yutish uchun applicantlarga. Siz insho yozganingizda nimalar yozardingiz? Sizga ham gapirib bera olasizmi? Insho yozganimda nimalar yozardim? O'zimning hayotimdagi bor narsalarni yozardim ko'proq. Masalan, Flexga yutgan inshoimda yozganim maktabdagi unchalik yaxshi kelishmaydigan odamim bilan qanaqa kelishganman. Yangi maktabga borganimda birinchi marta chiqishtirishmagan. Shu chiqishtirishmagan holatda men o'zimni qanaqa tutganman. Keyin oxir oqibatda masalan o'z eng kelishmaydigan odamim bilan yaqin o'rtoq bo'lib ketganim haqida yozganman. Shu narsa o'ylayman, ko'proq nima bergan, rol o'ynagan shu grantni tushimga. Tushunarli. Shu paytgacha IELTS nimalarda ishlatdingiz, kerak bo'ldimi? Grantlar yutishingizda IELTS o'rni qanchalik muhim? Grant yutishda IELTSni o'rni unchalik muhim emas o'zi. Chunki baribir insho yozganingizda, intervyu qilganda sizni ingliz tilini qanchalik bilishingiz bilinadi. IELTS bali IELTS balis required emas deb.
IELTS nimalari? IELTS-ni nima uchun ishlatganman shu paytgacha? O'zi to'g'risini aytadigan bo'lsam, IELTS-imni shunchaki o'zimni olgan bilimimni tekshirib ko'rish uchun olganman. Shu paytgacha masalan, IELTS 8.5 ball olib, ketaman yoki IELTS 8.5 ball olib, nimadir ish qilaman degan anov bilan boshlamaganman-da. O'zimni nima deydi? Borini chiqaradi degan nima bilan kirganman. 8.5 ball olaman degan nastroyda ham kirmaganman-da. Tushunarli. Yana IELTS olish niyatingiz bormi o'zi? Yana IELTS endi agar magistraturaga kerak bo'ladigan bo'lsa, yana kirib chiqishim kerak bo'ladi imtihonga. IELTS sertifikat chunki talab qilishadi. Lekin avvalgi IELTS sertifikatimni o'sha nimasi sroqi? Da, sroqi o'tgan. Tushunarli. Siz masalan umuman ko'p bilim olgansiz. Shu oddiy kino ko'rib, koreys tilini o'rgangiz kelib qolganda, bunaqa ilmga chanqoqlik nimadan o'tgan? Masalan, qanaqa oilada katta bo'lgansiz? Ota-onangiz o'qiganmi? Uyingizda kimlar o'qigan? Katta bo'lgan oilam endi bizda ota-onam bilan kam yashardik. Buvimlarning uylarida asosan yashar edik. Lekin buvimlarning uylarida xolam o'qituvchi, tog'am dita o'qituvchi edilar. Ular bilan nimada o'tirgan paytimizda doim ko'proq nima bo'lar edi, dasturxon boshida nima yig'ilgan paytimizda nima baribir maktabni baholarni diskussiyasi bo'lar edi har doim. Lekin shu nimalarda bizda bunaqa qattiq endi nima deydi, qattiq qo'llik bilan nima qilishardi-da, tutishardi. Chunki bilishardi nima deydi, endi potensial bor, potensialni nima qilib yo'qotib qo'ymaslik uchun. Shu potensialni yuzaga chiqarish uchun ko'proq harakat qilishardi. Masalan, tergab turib, o'qiyapsanmi, boryapsanmi kurslaringa, nima deydi, buvim masalan, domlamdan so'rar edi-da, mana o'zimdan emas, qanaqa bo'lyapti deb emas, domlamdan shaxna qanaqa o'qiyapti deb so'rashardi. Shunaqa nima bilan o'qiganmiz. Endi nima deydi, baribir mehr qo'ydirishganda o'qishga bo'sh nima bolalik nima deydi yoshlikdan bolalikdan o'qitib nima deydi masalan matematikani o'rgatib o'qitib nima qilib o'rgatishgan o'zlari. Keyin 3-4 sinflarga kelganda 5-6 sinflarga kelganda o'sha ulg'aygan sari nima deydi raqobatga bo'lgan nima katta bo'lganda menda shu raqobatda yutaman. Birinchi o'rinni olishim kerak, qanaqadir nimalar qilishim kerak degan anov bilan boshqalarga konkurensiya bilan o'qib o'rganib ketganman. Birinchi o'rinni olaman degan anov bilan o'rganganman. Ko'rdinglarmi, buvisi katta qilgan qizlar kam bo'lmaydi. Men ham buvim katta qilganlar. Men ham buvimlar bilan katta bo'lganman. Balkim unga aytib beraman. Xo'p, siz masalan o'zingiz chiqisha olmaydigan qiz bilan chiqishni ham yo'lini topgan ekansiz. Nima qilgansiz shu? Mana shu voqeani ham gapirib bering. Yordam so'raganman. Qanaqa? Yordam so'raganman. Endi aynan qanaqa yordam so'raganim o'zimda esimda yo'q, chunki u payt maktabda edi, 9-sinfda edi menimcha adashmasam. Shu qanaqa nimadirni so'raganman. Bizda shunaqa nima bo'lar edi. Keyinchalik bilganman, shu yordam so'raganingizda odamda odam o'zini boshqacha his qiladi-da, kimdir sizdan yordam kelib so'rasa, o'sha odam yordam so'ragan odamga nisbatan boshqacha nima bog'lanish paydo bo'ladi. O'sha qizga borib yordam so'raganimdan yaxshi bo'lib ketgan aloqamiz. Keyinchalik u mendan kelib yordam so'ragan, nima deydi, o'rtada bizda devor bo'ladi-yu. Masalan, yangi kelganda, yangi nimaga kirganda, yangi atmosferaga kirib qolganda baribir boshida qabul qilmaslik bo'ladi. Keyin yangi kelgan odam ham uncha nima bilmaydi. Chunki o'rtada devor qurib qo'yishadi-da. Masalan, yordam so'ragan, birinchi bo'lib nima qilgan odam shu devor buziladi-da. Keyin shu devor buzilganida odamlar bilan muloqotga kirishish anchagina oson bo'ladi. Chunki baribir ko'pchilik o'zi yaxshi odam, shunchaki yaxshi odamligini nima deydi, hamma o'zi nima deydi, atrofidagilarga prosta nima deydi, u ham hozir menga gapirsam agar qanaqadir reagirovat qiladi degan anov bilan seskanish bilan, qo'rquv bilan ko'pchilik aloqaga kirishib ketmaydi. Aloqani boshlagandan keyin esa hammamiz bilamiz, nima deydi, hammada outgoing sociability yaxshiligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Shakina, mana birinchi marta siz bilan intervyu qilish rejalashtirganimda sizni hayotingizni o'rganib chiqdim, nimalar qilgansiz, qatlada o'qigansiz, shularni o'rganib chiqdimda
И интервью полный IELTS haqida ingliz tili haqida bo'ladi deb o'ylagandim. Lekin ma'lumot chiqib qoldi, siz koreys tilini ham bilasiz. Shu haqida hozir ozgina tushuncha berasiz. Ingliz tilini o'rganishda i koreys tilini o'rganishda qanaqa manbalardan foydalangansiz? Qanaqa kitob, qanaqa darsliklardan foydalangansiz? Ingliz tilini o'rganishdami yoki koreys tilini o'rganishdami? Ikkalasida ham. Ikkalasini bitta-bitta tushuntirsangiz bo'ladi. Ingliz tilini o'rganishda endi manbalar qanaqa bo'lgan? Boshida grammatikani o'rganishni boshlaganman Murphy'dan. Murphy'ni birinchi, ikkinchi tomidan grammatikani o'rgangan bo'lsam, keyinchalik speaking, listening, reading qilish uchun IELTS'ni nimalar materiallardan boshlaganman. Endi birdaniga IELTS'ga emas, o'z orada nima deydi? O'z orada juda ham ko'p kitob o'qirdim, levellashtirilgan. Ama qanaqadir darajangizga moslashtirilgan, mesela pro intermediate bo'lsa, pro intermediatega moslashtirilgan kitoblar bo'ladi, intermediatega moslashtirilgan kitoblar bo'ladi. Shunaqa kitoblarni eshitib, audiosini ikkin o'qirdim o'zim ham. Shunaqa shu bilan boshida reading listeningim bo'lgan bo'lsa, keyinchalik IELTS materialiga o'tganman. IELTS materialiga o'tganimda уже bilganman, что nima deydi, o'qiganlarim, reading qilganlarim, listening qilganlarim oddiy kitobda o'rganishtirilgan kitobdagi qilgan ishlarim IELTS'ga ham menga ancha foyda bergan ekan. Chunki birinchi ishlaganimda 34 ta ishlaganman, yana ishlaganimda ham yaxshi nima natijalar bilan chiqarganman. 30 ta 31 ta birinchi boshda ishlaganimda. Endi IELTS'ni masalan birinchi marta mock ishlaganda bunaqa chiqarish nima deydi, yaxshi natijada. I bundan keyinchalik yana bizda ELS, boshqa yana kitoblardan o'rganishni boshlaganmiz. Ko'proq bizda reading comprehension o'zida ishlardik ko'proq practice'dan ko'ra. Chunki ustozimizning aytgan bitta gaplari bo'lardi. Masalan, practice qilib IELTS'ni o'stirish, xuddi daraxtni nimadan shoxidan tortib o'stirishga harakat qilishday nima bo'ladi. Comprehension o'zida ishlash uchun agar o'stirmoqchi bo'lsang, comprehensioningda ishlagin, umumiy generalingda yaxshi ishlagin deb ko'proq maslahat berishardi. Berishgan domlam, lekin shu nima bilan comprehensionda masalan ko'p kitob o'qirdim. Detektiv asarlarini juda ham yaxshi ko'rar edim. Sherlock Holmes'ni asarlarini ko'p nima oson tilda yozilgani uchun uni faqat audioda eshitardim. Agatha Christie'ning asarlari o'zgina qiyinroq tilda yozilgani uchun uni ko'proq o'qirdim. Keyinchalik Edgar Allan Poe'ga o'tib ketganimizda, Stephen King'ga o'tib ketganimizda shu bilan ko'proq kitob o'qish bilan oshirganman readingimni ham, listeningimni ham. Listeningda nomlamni juda ham yaxshi nimasi bergan maslahati bo'lgan, ko'proq charchamasdan eshitishga harakat qilgan. Masalan, bo'ladi-da, bitta boshqa tilda eshitishni, bitta boshqa tilda kimdir gapirganini davomiy eshitib turish odam charchatib qo'yadi. Ana shunda o'zini charchatmaslik uchun ko'proq o'shanda praktika bo'lish kerak. O'sha odamni eshitganda umuman charchamasdan doim eshitgan narsasini tushuna olish kerak-da. Bir soat gapiradimi, ikki soat gapiradimi, shunaqa bo'lish kerak. Keyin asosiy mashq qilardim. Men Harry Potterning kitoblarini audiosini olardim. 8 soat, 9 soat, ayrimlari 12-14 soat bo'lar edi. Shu nimalarni eshitardim-da. Masalan, kunimni, masalan, bugun kunimni o'sha audio kitobni eshitishga sarflardim. Nima bo'sh qolgan vaqtimda o'sha audiolarni eshitib chiqardim. Asosiy nimalar shular bo'lgan. Keyin Cambridge'larni ishlab, test qilib ko'rardim o'zimni qanaqa ishlayotganimni. Koreys tilini esa qanaqa bo'lgan, koreys tilidan menga juda ham yangi nima bo'lgani uchun, lekin koreys tilida ingliz tilidagiday oson manba topish juda ham qiyin-da. Koreys tilida manba topish, yaxshi nimalar, yaxshi asarlarni topish qiyin ozgina, chunki koreys tili nima deydi, tayyor kitobini sotib olmasangiz, PDF variantini ularni yuklab bo'lmas edi. Nima PDF variantini topish juda ham qiyin-da. Nima podkastlar ham koreys tilida juda ham kam, audio kitoblar juda ham kam chiqadi koreys tilida. Shunda menga hayron qolganman, endi nima qilaman deb. Lekin nima bo'lgan, boshida endi to podkastlarni eshitadigan darajaga borguncha baribir bazaviy bilim kerak bo'ladi. Seoul National University'ni, Seoul de Hangugo degan kitob bo'lardi. Shu kitoblardan o'qiganmiz. To 3B-gacha 4-tani ham boshlab qo'yganman, lekin oxirigacha yetkazmaganman o'sha kitobni ham. Shularni eshitganman. Ko'proq praktika qilardik. Og'zaki domlamiz bilan masalan, birinchi darsni boshlaganimdan birinchi yoki ikkinchi darsdan o'sha speaking qilishni boshlaganmiz-da domlamiz bilan. Undan keyin
Sol'da kitabını tüketkenden keyin men uka koreys tilida tayyorlanadigan ko'pchilik bilsa kerak. Hapkyok reshipi degan kitob bo'ladi. Shularni o'qiganmiz. Rezing uchun Yonsei Rezing degan kitobni o'qiganman. Yonsei universitetini rezing nima topik ilki uchun yaxshi qiladigan kitobi. Shular bilan ko'proq shug'ullanganman. Listening qilishga, listening koreysdan listeningni endi ko'proq asosiy rolni menda doramalar o'ynagan. Nima koreys tilida ko'proq kino ko'rar edim. Shular listeningimni oshirishimga o'zgan yordam bergan bo'lsa, keyinchalik baribir nima kino-kinoda akademiya nima topikga kirganingizda akademik nima topshirasiz baribir. Akademik settingdagi gaplar, nima deydi? Akademik settingdagi vocabularlarni praktikada ko'rishingiz kerak bo'ladi. Listening qilayotganingizda. Shu nima uchun Spotify'dagi Talk to Me in Korean degan nimadan podkastdan eshitib, koreys tilidagi listeningimni yaxshilaganman. Tushunarli. Keyin o'qishga qaytamiz. Siz Koreyaga o'qishga ketaman dedingiz. Ota-onangiz chet elga o'qishga ketishingizga munosabatlari qanaqa? Chet elga o'qishga ketishimga munosabatlari o'zimdan ko'proq nima deydi? Ota-onam ko'proq nima qilishadi chet elga o'qishga ketganda? O'zimdan ko'proq ular nima deydi? Talab qilishadi. Chunki baribir ular nima baribir agar shunga potensialing yetsa, agar eplab bilsang, o'qigin, borgin, nima deydi? Eplagin o'skin deb harakat qilishadi-da. Chet elga o'qishimni ota-onam juda ham qo'llab-quvvatlashadi. O'zi umuman bilasizmi, yo'qmi, jamiyatda ko'rganmisiz, bilmadim. Ko'pincha qiz bolalarga o'qish qiyinroq, ruxsat kamroq bo'ladi. Shunga munosabatingiz qanaqa? O'zi qiz bolalar o'qish kerakmi? O'qish kerak albatta. Masalan, munosabatingiz qanaqa ko'rganmiz o'zi shunaqa ota-onalarni ularga nima degan bo'lardingiz? Ko'rganman, chunki endi o'zim o'qigan nimada, masalan, maktabda ham juda ham yaxshi nimadagilar, potensiali juda ham katta narsa yetadiganlar juda ham ko'p edi. Lekin oilaviy nimalar, oilasi tomonidan nima deydi, support kam bo'lgan ko'pchilikda. Endi nima uchun nima degan bo'lardim, shunaqa support qilmaydigan oilalarga? Chunki baribir nima deydi, hammani o'ziga yarasha qobiliyat bilan tug'ilgan bo'ladi-da, o'sha qobiliyatini yetishib chiqarishiga yordam berish kerak baribir. Bu o'sha qobiliyatni yetishib chiqarish, o'sha qobiliyat bergan odamni ham qo'lidagi baribir burchi, ikkin o'sha qobiliyatni sizda ko'rgan odamni ham burchida. Masalan, sizda masalan qanaqadir matematikaga deylik yoki ingliz tiliga qobiliyatingiz borda, lekin u narsani sizdan oldin baribir atrofingizdagilar birinchi bo'lib ko'radi, o'zingizdan oldin. Nima deydi, burchida o'sha atrofdagilarni sizda shunaqa qobiliyating bor, usinga ishla deyish atrofingizdagilarni burchi. Agar o'sha narsa nima deydi, atrofdan kelmasa, odamni o'zidan keyin chiqishi kerak. U odamni o'zidan ichki motivatsiya chiqarish endi uni odamni ruhiyatiga, nima deydi, sizda sila voliyasiga juda ham bog'liq hisoblanadi. Shu uchun ham baribir nima deydi, shu masalan qizingiz bo'ladimi yoki jiyaningiz bo'ladimi, masalan oilada bitta qiz nima deydi, masalan nima deydi, oilada hamma prям так nima deydi, against bo'lmaydi-da o'qishiga, qiz bolani o'qishiga. Kimdir baribir qo'llab-quvvatlaydigan topiladi. O'sha qo'llab-quvvatlaydigan odamni nimasi bo'ladi, masalan ko'proq rol o'ynaydi. Shu o'ynash kerak deb o'ylayman. Shu kirib nima deydi? Qo'yib beringlar o'qisin, nima qilsin deb masalan-da ko'ndirish uchun. Tushunarli. Masalan, o'qib nimaga erishasan deydiganlarga nima degan bo'lardingiz? Masalan, o'zingiz o'qib nimaga erishdingiz? O'qigan odamni birinchi bo'lib nima erishadigan narsasi o'zini oldidagi hurmati bo'ladi-da. O'zingizni oldingizdagi masalan hurmatingizni oshiradi. Keyin jamiyatdagi hurmatingiz baribir o'qigan odamga nisbatan boshqacha bo'ladi. Lekin o'qishni asosiy maqsadi endi atrofdagilar sizni qanaqa qarashi emas, siz o'zingizni qanaqa qarashingiz, qaraganingizda siz qanaqasiz, oynaga qaraganingizda masalan shuncha masalan shunaqa bo'ladi-da, masalan men o'zimda masalan kunim yoki haftam qanaqadir yaxshi o'tmasa, produktivni bo'lmasa, nimadir yangi o'rganmasam, men o'zimga nisbatan nima deydi, self talkim
ancha negativlashadi-da. O'qish, o'rganish menga o'sha self-talkni yaxshilash uchun juda ham katta yordam beradi o'zim ustimda ishlashim. O'qish birinchi navbatda odamni samotenkasiga yaxshi ta'sir qiladi. Samotenkangizni o'zingiz uchun yaxshi bo'ladi. Ikkinchisi, baribir bilim olganingiz, nima qilganingiz sizni jamiyatdagi, atrofingizdagilarning o'rtasida o'zingizni o'rningizni topishingizga yordam beradi. Baribir o'qiydigan, o'qigan, nimanidir biladigan odam hamma guruhda kerak bo'ladi. Hamma nimada jamoada sizga nisbatan boshqacha bo'ladi. Munosabat nima? Atrofingizdagilar bilan bitta umumiy tilni topib olishingiz uchun ham bilimli bo'lishingiz kerak bor. Qanaqadir nimada o'zingizning sohangizda bilimingizga ega bo'lishingiz kerak. Keni endi karyera haqida gaplashamiz. Qayerdadir ishlaysizmi? Ishlaganmisiz avval? Avval ishlaganman. Birinchi ishlagan joyim hali maktab tugatmagan edim. O'qishni o'zim ingliz tilini o'rgangan o'quv markazida dars berib ko'rganman. Keyinchalik Toshkentga ko'chib kelganimdan keyin yana bir ikkita o'quv markazlarida ishlab ko'rdim. Lekin shu o'quv markazida ishlab ko'rganimda, o'quvchilik qilib ko'rganimda shu narsaga nima bo'ldim? Shu o'qitishni yaxshi ko'raman, lekin o'qitish bilan umumiy hamma potensialimni chiqarib bera olmayman dars berish bilan. Chunki masalan dars berayotganimda o'quvchilarga o'zim bilayotgan narsalarni, o'zim yangi o'rganayotgan narsalarni o'rgatish bilan juda ham katta zavq olasiz, to'g'risi. Lekin undan unga ketkazadigan energiyangizni boshqa narsaga ketkazsangiz, masalan, o'zingizni yana ishlashga ketkazsangiz, buni uzoq muddatli nimada baribir natijasi ancha kattaroq bo'ladi. Bundan tashqari, masalan, potensializm, masalan, kimdir potensiali da o'qituvchilikka yetadi, kimdir potensiali undan ham kattaroq narsalarga yetadi. Shu nimalarni aniq qilib hisobga olib, o'zimni endi bu yog'iga ishlamaslikka qaror qilganman. Baribir chunki, masalan, chet elga o'qishni niyat qilganman. Undan tashqari sohamni yana yaxshilash uchun, iqtisodiyotni yaxshilash uchun, nima qilish uchun ko'proq izlanish, o'qish, research olib borishga ko'proq e'tibor qaratmoqchiman. Hozir iqtisodiyot yo'nalishida o'qiysiz-da, keyin kelajakda, masalan, ikkinchi mutaxassislikda siz data science'ni o'rganmoqchiman dedingiz. Keyin ishlash to'g'ri kelgan payt qaysi birida ishlaysiz? Qaysi yo'nalishda davom etasiz? Endi data science'ni o'zi iqtisodiyot data science bilan iqtisodiyotni agar ikkita nima qilib oladigan bo'lsak, Venn diagramma qilib oladigan bo'lsak, ikkalasini umumiy qismi bo'ladi-da. Ana shu sohada ishlashni istayman. Masalan, nima bo'ladi? Masalan, data science bilan iqtisodiyot makroiqtisodiy tahlillar bilan ishlashni modellarni nimasi bilan qanaqa nima olib chiqarib ketirib biladi, natija olib kelib biladi. Shunaqa nimalar bilan ishlashni istayman. Iqtisodiyotda ham baribir data science nimasi juda ham kattada roli katta ma'lumotlar bilan ishlashni. Shu yo'nalishda iqtisodiyotda data science o'rgangan bilimlarimni, chunki data science qanaqa qilib o'sha masalan modelni ishlatib berish nimasini o'rgatsa, baribir uni ishlatish mumkin, tibbiyotda ishlatish mumkin, iqtisodda ishlatish mumkin, savdoda ishlatish mumkin. Shu nimada men data science o'rgangan bilimlarimni iqtisodiyotda ishlatishni istayman. Tushunarli. Kelajakda yana qandaydir grantlarga topshirish niyatingiz bormi? Bor, albatta. Koreyada o'qishni istayman dedim-ku. Global Korean Scholarship'ga topshirish niyatim bor GKS'da. Bundan tashqari, agar Xudo xohlasa, Global Korean Scholarship yaxshi o'xshasa, yana sohamni data science'ni yaxshi o'rganib olsam, o'qishimni yana Xudo xohlasa davom ettiraman, yana Amerikada yoki yana boshqa universitetlarda. Lekin baribir oldin Koreyani nimasi bilan, universitetlar bilan tanishib, bu yerdagi ta'lim bilan tanishib, nima qilish niyatim bor. Aha, tushunarli. Shunaqa scholarshiplarga yoki bo'lmasa qanaqadir grantlarga topshirish niyatingiz bor ekan. Bu uchun nimalarnidir o'rgangansiz. Umuman shu grant yutish bo'yicha yana qanaqa tavsiyalaringiz bor? Keling, shuni kuzatuvchilar bilan bo'lishamiz. Nimalar qilsa ko'proq yaxshi, qanaqa qilsa ko'proq masalan grant yutadi? Masalan, shu haqida o'zingiz o'rgangan bilimlaringiz haqida gapirib bera olasizmi? Grantni yutish uchun endi masalan
grant siz grantga qanaqa davlatni grantini o'tishga harakat qilyapsiz? Bu narsaga e'tibor berish kerak birinchi navbatda. Masalan, konservativ davlatmi yoki Amerikaga o'xshagan ochiq davlatmi? Shu narsaga e'tibor berish kerak. Keyin harakat qilish kerak aldamaslikka. Grant o'tayotganda masalan, sizda yo'q bo'lgan sifatni aytmaslik kerak. Sizda bor bo'lgan sifatni chiroyli qilib yetkazib bera olish kerak. Hujjat tayyorlash nimasida jarayonida eng nima deydi ko'pchiligimizni nimamiz procrastinate qilmaslik kerak edi. Oxiriga qo'yib borib qo'ymaslik kerak. Masalan, bir kun oldin, ikki kun oldinga tashlab qo'ymaslik kerak. Harakat qilish kerak, oldindan tayyorlanib nima qilib borish kerak. Chunki masalan, menda birinchi marta grant yutganimni inshosini yozishimga 2 kun, 3 kun vaqt ketgandi. Bitta insho 500 ta so'zlik bitta insho yozishim uchun 2 kun, 3 kun o'ylaganman. Yoki ikkinchi grantda Flexdagi yozgan insholarimni masalan 3ta insho yozishini buyurishga aytishgan bo'lsa, o'sha 3ta inshoni men 3 haftada yozganman. Har bitta inshoimni 1 haftada o'tirib nima ishlab yozganman. Bundan tashqari masalan Yugratda semifinalga chiqqanman. Undagi inshoimni ham o'ylab o'tirib yozishimga 1 haftadan ko'proq vaqt ketgan. Shunaqa bo'ladi-da, masalan sizda 1 kun oldin, 1 kun oldin inshoni yozib, topshirib qo'yib, qo'l uchida qilmaslik kerak-da. Nima deydi? Agar chin dildan harakat qilib yozsa, haqiqatan ham inshoni nima deydi, yutish imkoniyatingiz baribir ko'proq bo'ladi. Nima deydi, mehnat qilish kerak o'sha grant uchun, o'sha grantga yetadigan nimani. Chunki grantni masalan sizga bera oladigan imkoniyatini masalan o'ylab ko'rishingiz mumkin. Masalan, Amerikaga o'boradi yoki Koreyaga o'boradi, fully funded scholarship beradi nimada. Sizni qilayotgan harakatingiz masalan o'tirib 2 soat yoki 3 soat yozayotgan ishingiz uncha grantga arziydigan bo'lmasligi mumkin. Bu narsa baribir bilinadi-da o'qiyotgan odamga 1 soatda yozilgan insho bilan 1 haftalab o'tirib ustida ishlangan insho baribir sifatida yozilayotganida bilinadi. Agar sizni yozayotgan inshoingizni masalan sifati yaxshi bo'lishi, bir nima unga ham e'tibor qaratishadi. Bu sifati yaxshi bo'lishi sizni o'sha nima grant uchun diligently harakat qilyapsiz. Nima deydi? Berilgan topshiriqni qo'l uchida emas, chin dildan qila olasiz degan impression beradi-da. O'sha impressionni bera ol, nima deydi? O'sha impressionni berishi ham juda ham muhim hisoblanadi. Tushunarli. Shahina, keling endi tengdoshlaringizga va o'zingizdan kichkina endi o'qishga topshirmoqchi bo'lib yurgan abituriyentlarga qanaqa maslahat bergan bo'lardingiz? Umumiy maslahat, masalan, o'qishga topshirish haqida yoki bo'lmasa til o'rganish haqida umumiy maslahatlaringizni bering. Birinchi beradigan maslahatim til o'rganish endi umumiy nimadagi journey nima sayohat bo'ladigan bo'lsa agar sizni hayotingiz til o'rganish siz sayohatdagi bitta nima deydi vositachida bitta g'ildirak bo'ladi. Agar sayohatni butun sayohatni til o'rganish qilib qo'ymaslik kerak. Hayotingizni masalan butun mazmunini qanaqadir yana soha bilan shug'ullanib, o'sha sohani ham til o'sha tilda o'rganishga masalan ingliz tilida bo'lsa yoki koreys tilida bo'lsa tilni o'rganishga harakat qilish kerak. Lekin ikkinchi beradigan maslahatim masalan oxirigacha kutish yoki motivatsiya qachon bo'ladi deb kutish, nimani dars qilishni, o'zingiz ishlashni, motivatsiyasini qachon keladi deb kutish masalan umringizni o'tkazib yuborib qo'yadi. Faqat yaqindagina bitta nima eshitganman. Masalan, siz o'zingizni oldingizdagi nimani ko'rish uchun, o'zgartirish uchun o'zingiz haqingizdagi fikringizni yaxshilash uchun qilishingiz kerak bo'lgan birinchi ish sizga beriladigan o'zingizga va'da berib, o'sha va'dani ustidan chiqishdi. O'qish ham xuddi shunaqa bitta narsada, siz o'zingizga va'da berib, o'zingiz nima deydi, kelajakdagi siz uchun qanaqadir harakat qilayotgan hisoblanmasdi, o'qib turib, ishlab, mehnat qilib turib. O'sha kelajakdagi sizni hurmati qancha baland bo'lsa, o'shanga yarasha nima deydi harakat ham bo'ladi-da. Agar harakatingiz past bo'lsa, demak siz o'sha kelajakdagi odamga nisbatan unchalik katta hurmat bilan qaramayapsiz. O'sha nima deydi, hozirgi siz uchun emas, kelajakdagi 2 yildan keyingi, 1 yildan keyingi, 3 yildan keyingi siz uchun harakat qilishingiz kerak deb hisoblayman. O'sha odamni hurmati yuzasidan harakat qilishingiz kerak. O'sha odam sizni kutyapti, shu ishlaringizni qilib tugatishingizni, shu natijalarni chiqarib berishingizni. Shunga qarab masalan kundalik nimangizda rejangizdagi nimalaringizni kundalik rejalaringizdagi qarorlaringizni
hammasi masalan o'sha odamga hayotiga ta'sir qiladi-da, har kunlik qiladigan kichkina-kichkina qarorlaringiz. O'sha qarorlarni har doim harakat qilish kerak. Yaxshiroq nima qilishga, o'sha odamga nisbatan pozitiv ta'sir qiladigan qarorlar qabul qilishga. Tushunarli, Shahina. Bu intervyu shaxsan men uchun juda ham manfaatli bo'ldi. O'ylaymanki, kuzatuvchilarimiz ham sizdan juda ham ko'p narsa o'rganishdi. Ayniqsa menga eng ko'p yoqqan fikringiz, siz shu paytgacha masalan umuman nimaga hozir ishlamayapsiz desam, o'zimni ustimda ishlashga vaqt qolmayapti dedingiz. Agar rostdan bunaqa o'ylab qaraganda, ishdan ko'ra o'zingiz ustingizda ishlashga ko'proq fokus bersangiz, siz yana ham ko'proq marraga erishishingiz mumkin-da. Lekin masalan men ham talabalik paytimda ham ishlaganman, lekin meni bu ishim o'zimni ustimda ishlash uchun bo'lganda, chunki jurnalistika universitetida o'qiganman. Universitetda o'qigan paytim internet saytda ishlardim. И xuddi shuni parallelni men amaliyotda ko'rardim. Bu rostdan o'zimning ustimda ishlash bo'lgan. Bu narsa yoqqan. Lekin agar masalan jurnalistika universitetida o'qib, qaysidir uchobni sentrda men dars bermagan bo'lardim. Chunki bu uchobni sentrda ishlash men uchun faqat pul topish manbai bo'lishi mumkin edi, lekin o'zim ustimda ishlashimni to'sib qo'yardi. Ammo o'zim yo'nalishim bo'yicha ishlaganman. U yoqda masalan jurnalistika universitetida nazariy o'rgatilsa, men amaliy qilib internet saytda o'rganardim o'sha narsalarni. Yozish o'rganganman, xabar yozish, boshqa umuman jurnalistikaga oid hamma narsani. Da, men ham xuddi shu fikringizni bularga ham tavsiya qilgan bo'lardim. Agar o'zingizlarni masalan ishlayotgan sohangizda o'zingizlarni ustingizda ishlashga xalaqit bersa, menimcha u ishda ishlamagan yaxshi. Yaxshisi ko'proq o'zingizlarni ustingizda ishlab, ya'ni yuqoriroq marrani egallanglar. Shahina bizani hamkorimizdan sizga sovg'amiz bor. Sanoat qurilish bank tomonidan rahmat. Sovg'alarni qabul qilasiz? Rahmat. Shahina yodimasdan intervyumizga kelganingiz uchun rahmat. Rahmat, taklif. Juda ham xursand bo'ldik. Biz bilan Shahina Muhammadova bo'ldi. Keyingi intervyularda ko'rishguncha salomat bo'ling. O'zingizga yoqqan fikrlarni ushbu video ostidagi kommentariyalarda qoldiring. Videomiz yana ham ko'proq yoshlarga yetib borishi va juda ham ko'p yoshlarga, insonlarga manfaatli bo'lishi uchun like bosishni unutmang.